Shaharni markazidan uy qidirib yurgan mijozlarimiz uchun срочно arzon narxda новостройка xonadonimiz sotiladi. Manzil: Yakkasaroy tumani, Zarafshon City, mo'ljal Pyramid Tower. Xullas, uy lokatsiyasi juda ham qulaylikligi, shart-sharoitlarga boy joyda joylashgan bo'lib, maktab, bog'cha, klinika, yangi торговый центр, бизнес центр hammasi yaqin. Hovlilarida bolalar maydonchasi, maxsus avtoturargohlari bor. Ushbu центр joylardan o'rin olgan xonadonlarni o'rtacha narxi 2500-3000 sotilgan. Uyimizni bo'lsa срочно arzon narxga bervoriladi. Новостройка xonadonimiz 13 qavatli binoimizni birinchi qavatida joylashgan bo'lib, 3 xona 87 metr kvadratdan iborat. Remontlari yangi, juda ham sifatli xomashyolardan foydalangan holda ta'mirlangan. Gaz, suv, elektr energiya tarmoqlaridan umuman muammo yo'q. Hujjatlardan ham xavotir olmasanglar bo'ladi. Hammasi tayyor va joyida. Ko'rkam va hashamatli joylardan o'rin olgan uyimiz sizlarga ma'qul bo'lsa yoki qiziqtirgan savollaringlar bo'lsa, batafsil ma'lumot uchun ko'rsatilgan raqamlarimizga murojaat qilaverasizlar.